Срочно soatlarda kimga qiziq, kimga интересно bo'lsa, shu ekrandan haydab ko'rasizlar. Ma'qul kelsa, siz tomon aytib tushuntirib beray. Dokument, bir yillik dokumenti bor. Ular to'rtta balon pachka yangi. Ana ichini yaxshilab video qilib o'taman, mana ko'rib turganlar. Biz YouTube'dan ko'rib telefon qilyapmiz degan ayollarga albatta скидка si bo'ladi. Mana ichlarini ham yaxshilab ko'rsatayin. Xo'p, assalomu alaykum aziz YouTube kuzatuvchilari, sizlar bilan qaytaman. Jigarlar, mana buni orqada ko'rib turgan Opel Hatchback, короче, sotiladi. Mana срочно sotiladi. Kimga qiziq, kimga интересно bo'lsa, shu ekrandan nomerga telefon qilingizlar. Mashina adresi Malay, ya'ni Boshqaynarda, mashinani hamma taniydi. Kelasizlar, ko'rasizlar, haydab ko'rasizlar. Ma'qul kelsa, siz joyida pul sanab berasizlar, olib ketasizlar. Xo'p, mashinaning mana sizlarga hamma tomon aytib tushuntirib beray. Dokument, bir yillik dokumenti bor. Mana balonlar, to'rtta balon pachka yangi. Mana ходовой, motor hammasi чёткий. Yana nima gapiray? Far, to'rtta far normal ishlaydi, arqa far, mana pasani far deganlar mana shunday mashinada. Hozir men ichini yaxshilab video qilib o'taman. Mana ko'rib turganlaringizdek balon, diska hammasi чёткий. Mana mana shundayda video, короче, jigarlar, jondan zamon bo'lsin, videoni tomosha qilingizlar. Kimga интерес bo'lsa, срочно telefon qilasizlar, bemalol kelib turib, ko'rib, gaplashib, minib ko'rib, даже haydab ham ko'ring, olib ketingizlar jigarlar. Hazır haydab sotgani bor. Xo'p, mana ko'rib turgan mashinalar, mana orqasi, mana oldi, jambashi, usti jigarlar. Kimga интерес bo'lsa, jang aytganday срочно telefon qilingizlar. Может, siz telefon qilingizsa, sotib olib ketishi ham mumkin boshqa odam aynan. Bu bitta mening kanalimda chiqmayotidi. Xo'p. Agar biz YouTube'dan ko'rib telefon qilyapmiz degan ayollarga albatta скидка si bo'ladi. Ichini ham yaxshilab ko'rsatayin, ha. Mana ichini yaxshilab ko'ringizlar jigarlar. Mana hammasi чёткий mana. Ko'rib turganlaringizdek yaxshilab ko'rsatayin. Xo'p. Chexollarni ko'rasizlarmi? Chexollari yangi, oppoq. Mana ichlarini ham yaxshilab ko'rsatayin. Xo'p, ko'rgan mashinalaringiz aynan mana интересно bo'lsa, срочно telefon qiling. Mashinada olib keting, короче.